Lazizbek do'stimiz bilan Yormazor go'sht markazidamiz. Olimpiada chempioni hozir 1 kilo go'sht qarshilar to'g'riga qo'yib qo'yadi. Hamda ustoz va murabbiylar kuniga ajratilgan 1 millionga ega chiqadi. Do'stim xush kelibsiz. Go'sht kesishiga ham hozir baho beramiz. Farg'onalik do'stimiz bilan Yormazor go'sht markazidamiz. Alisher akam ustozlari bilan birgalikdamiz. Ustoz va murabbiylar kunini juda va ustoz ham ko'rsinlar-chi. Nima deyapti? Bor-a? Ya bor, 1 kilo bo'lsa kerak. Lazjon bitta qo'yingchi. Olimpiada chempioni Lazizbek. Voy, malades. Gap so'z yo'q. Do'stimiz atiga 70 grammga adashdilar. Ishtirok uchun rahmat, tashrif uchun rahmat. Bor bo'linglar. Alisher aka alohida sizga rahmat. Olimpiada chempioni kesgan Lazizbek do'stimiz kesgan go'shtni sovg'a tariqasida o'zlariga beramiz. Hozirda pishirib beramiz. Shu o'tga qilib do'stim. Bor bo'ling. Alisher tog'a, xush kelibsiz. Boringizga shukur.